assalomu alaykum qadrli vatandoshlar mana bugun yetti yi javzo hammamiz bilamizki yetti yil javzo deganda butun millatimizni aqliga shu keladiki ming uch yuz sakson oltinchi yil javzijon viloyatida bir g'addor bir zolim bir foshist va bir qonxo'r vahshiy insonni qo'lida o'nlarcha yigitimiz aziz jonlarini qo'ldan berdilar va qizil qonlarini yo'llar ustida saraklarda lolazor bo'lishiga sabab bo'ldi u joni qotil va zolim hanuz ham u yerda yashaydi va nafaqatki rohat yashaydi balki hanuzgacha ya'ni sakson oltinchi yildan beri o'lkani ayrim farqli yerlarida va markazda katta katta mas'uliyatlar vazifalar olib yashaydi bu nima demak bu shuni shu ma'noni beradiki bu g'addor jumaxon hamdard o'n uch yuz sakson oltinchi yilda bizning millatimizni qonini to'kib yigitlarimizni jonini olishi bilan foshist davlat va foshist o'sha xalqalarga muzdurona xizmatini qilgan bir uh, ahmoq bo'ladi va bu ahmoqni hanuzgacha o'sha foshist xalqa va millatimizni yillardir qonini jonini nonini g'azb qilgan xoin uh, hokimlar unga sakson oltinchi yildan beri imtiyoz berib uni shonasiga to'n tashlab unga dolar berib unga imkoniot berib keladilar taassuf bilan bizni siyosatchilar yeri kelganda uni kechirdilar yeri kelganda uni qo'lini ko'tardilar yeri kelganda unga yaxshi gap aytdilar ammo hanuzgacha bu dard bizning yuragimizdan chiqqan yo'q millatimizning yragidan chiqqan yo'q tarix unutmaydi bir kun bo'lmasa bir kun agar bu dunyoda shunday bir naslimizdan bir kishi chiqib uni mahkama qilib uni yigitlarimizning qonini olish uchun qandayki yetti javzo hodisasi bizni ustimizga kelgan edi o'shanday bir hodisani unga keltirmasa tarix uni ko'z ko'z qiladi inshaalloh va dunyoda ikki dunyoda u xor bo'ladi u rasvo bo'ladi nega deganda de? insonlarni qonini yigitlarni qonini nohaq to'gan va xudo rasuli buyurmagan hech bir kitobga bo'lmagan yo'lda ya'ni insonlarni haqqini g'asb qilish bilan insonlar o'z haqqiga va o'z huquqiga yetishish uchun adolat so'rab kelgan bir holda ayni holda bu g'addor bu zolim jumaxon shu millatni ustida hokim sifatida voli sifatida masuliyatini sezmay va masuliyatiga sodiq qolmay nima qilgan bizning yigitlarimizni jonini olgan qonini to'kkan har qancha bu yetti javzo haqida suhbat qilsak yana ham oz ammo bilamanki vatanimizni millatimizni hozirgi sharoit hozirgi kunlar bir tomondan kuruno mavzusi bir tomondan iqtisodiy qiyinchiliklar bir tomondan amniyat yo'qligi bir tomondan bizning o'sha e, siyosatda bo'lgan insonlarimizni mehrsizligi millatimizni ustiga hammasi shu hozir har birisi bər bər e, e, bir dard har birisi bir taklif u uchun suhbatimni ko'p uzuni olmayman millatimizga yana bir bor bosh sog'liq tilayman va bundan so'ngra hech bir zamon millatimizni boshiga yetti yettinchi avzoga o'xshagan hodisalarki bundan oldin bizga har necha yilda bir tikror bo'lgan omlar bo'lgan taassuf bilan va taassir bilan hujumlar bo'lgan g'asblar bo'lgan bularni oldi olinishi uchun millatimizni uyg'onishini istayman va tabiiyki millatimiz o'yg'oq insijon bo'lishlarini istayman bir uyg'oq millat qancha ham oyg'oq bo'lsa insijomi bo'lmasa birlashmasa hech narsa qilolmaydi keling yettinchi javzo kuni shahidlarimizni qoni vasilasi bilan biz birlashaylik bir bo'laylik bir biriga yomon sog'inib yomon qaramaylik va mushtarak dushmanimizni nobud bo'lishi uchun yaxshi yaxshi loyihalar yaxshi yaxshi programmalarimiz barnomalarimiz bo'lsin to kelajak nasllar bizday qiynalmasin ovora bo'lmasinlar axirda shahidlarimiz ruhiga durudlar duolar yuboraman va alloh taolo dargohidan ularga jannatil fardaus istio qilaman millatimizni boshi sog' bo'lsin va shahidlarimizni ruhi tinch